yaxshi yuribsizlarmi? Muxlisa yaxshimi? Yaxshi. Qiynalmayapsizlarmi? Yo'q, faqat shu muxlisani ko'nikish ozgina qiyin bo'lyapti. Hech qisi yo'q. Ko'nikib ketadi. Shu ozgina puldan qiynalib qolgandik. Shunga yaqinda bergandim-ku. Darro minnat qilmang. Bergan bo'lsangiz menga emas. O'zingizni qizingizga bergansiz. Mohira, iltimos, boshlamagin. Kim boshladi? O'zingiz boshladingiz-ku? 9 yildan beri ahvol shu. Tuppa-tuzi gaplashib turganimizda tomdan tarishi tushganday gap tashlaysiz. O'zi sizga tushunib bo'lmaydi. Rahmat. Qizimni qachon ko'rsam bo'ladi? Umid qilmay qo'ya qoling. Sizni qancha kam ko'rsa shuncha yaxshi. O'zi endi yo'lga tushyapti. Haqqim yo'qmi endi qizim bilan uchrashishga? Sud nima qaror chiqarsa, o'sha bo'ladi. Sud? Ajrashishga ariza berdingmi? Ha. Ish qilib tezroq ajratib yuborsin. Lekin bir narsani eslab qoling. Muxlisani hech qachon sizga berib qo'ymayman. Buni hali vaqt ko'rsatadi. Bola nafaqat seniki, balki meniki ham. Ko'ramiz. Ko'ramiz. Mohira. Balki bir imkoniyat berarsan menga. Bo'pti. Men ketdim. Oyijon, matematika darsini tayyorlashda yordamlashib yuboring. Jim. Yordamlashib yubora qoling. Xalaqit beryapsan. Dadam bo'lganlarida menga albatta qarashib yuborgan bo'lardilar. Qizim,
Bor, rasmlaring chizgin. Sen juda ham chiroyli rasm chizasan-ku, xo'p? Oyjon, badangiz ishingizdami? Qanaqa va'da ekan? Tug'ilgan kuningiz senga katta qo'g'irchoq olib beraman deganingiz. Qizim, hozirgi kunlarda ishim juda ham ko'p. Keyin. Qo'g'irchoq do'konida ko'rganimizda sotuvchi bitta qolgan degan edi-ku. Hozir vaqtim yo'q. Boshqa odam olib ketib qolsa nima bo'ladi? Injiqlikni bas qil. Vaqtim yo'q dedim-ku senga. Sen faqat o'zingni o'ylayapsan. Zerkib ketdim-da, qo'g'irchog'im bo'lganida u bilan birga o'ynagan bo'lardim. Siz bo'lsa, nuqul vaqtim yo'q deysiz. Bo'pti, ko'ndirding. Ha, bugun dadangdan pul olgandim. Mana shu ishlarimni oxiriga yetkazib olay. Ertaga birgalikda borib olamiz, xo'p? Voy! Dadam safardan qaytdilarmi? Ularni ko'rdingizmi? Nega meni olib bormadingiz oldilariga? Dadangni ko'rmadim, qizim. Ha, bir tanishlaridan pul berib yuborgan ekanlar. Oyjon, aytingchi, dadam meni yaxshi ko'rmaydilarmi? Men bilmayman. Agar yaxshi ko'rsalar, nega kelmaydilar? Nahotki meni sog'inmasalar, dadam o'zi meni yaxshi ko'radilarmi? Dadam, dadam. Bor kirib joyingga yot. Алло. Алло, Мохира, яхшы отырыпсызлармы? Рахмат, тынчлыкмы? Ха, өзім. Бір хабар алы дегендім. Мухлисы яхшымы? Оқышлары яхшымы? Ха, яхшы. Яныңды болса, көшәкні бер. Мухлисы оқылы япты. Qizimni sog'indim. Uni juda ko'rgim kelgandi. Sizga aytdim-ku, hadib qo'ng'iroq qilavermang deb. Meni ham, muxlislarni ham qiynamang. Iltimos, boshqa qo'ng'iroq qilmang. Mohira, o'ylab ish qilsak bo'larmidi? Avval ajrashib olaylik. Telefon raqamimni almashtiraman. Keyin meni qidirib topib bo'psiz. Ha, mayli. O'zgartirib yurma. Boshqa telefon qilmayman. Xayr. Qoyil, sho'xining sho'xligicha qolgansan. Ha, do'stim, seni ham esingdan chiqmayapti. Esimda, esimda. Bu damlarni qanday esdan chiqarib bo'ladi, do'stim? Gapirma, do'stim. Ol, ob o'tirsin-chi. Do'stim, meniku tushunsa bo'ladi. Kutadigan hech kimim yo'q. Nega sen uyingga shoshilmayapsan? Do'stim. Hali ishlar bitmadi-ku. Bu shunchaki bahona xolos. Uyga xotining tufayli borging kelmayapti, to'g'rimi?
Bunun nima aloqasi bor do'stim? Hozir men faqat ish haqida o'ylashim kerak. Gapni olib qochma. Ko'rmasam ham hammasini sezib turibman-ku. Hoynahoy, oralaringdan qorumish ko'tgan. Xotining bilan urushib qolgansan. Shuning uchun ham ko'rmayam, kuymayam deb uyga borging kelmayapti. To'g'rimi? Tan ol. Topding og'ayni. So'nggi paytlarda bir-birimizni umuman tushunmay qoldik. Uyga borsam, Xudoni bergan kuni janjal. Shuning uchun tinchgina ko'zdan narroq yurganim ma'qul. Mohira ham shuni xohlaydi. Qizingchi? Qizingning fikri shunaqamikin? Do'stim, uylanmagan bo'lsam ham shuni aniq bilaman. Bola jismonan va ruhan to'g'ri rivojlanishi uchun uning yonida otasi ham, onasi ham bo'lish kerak. Ya'ni oila to'liq bo'lishi lozim. Shularni o'ylasang bo'lardi. To'g'ri. Shunaqa-yu. Ammo. Nima ammo? Nima ammo? Ajrashsam kerak, do'stim. Bu nima deganing? Oramizdagi jarlik borgan sari kengayib boryapti. Mana hozir alohida yashayapmiz. Anchadan beri alohida-alohidami? Roycha shekilli. Qaytanga yaxshi bo'lyapti. Ancha ishlarim bitayapti. Buni umr savdosi deyishadi. So'nggi pushaymon o'zingi dushman degan gap bor. Ish, maishat oiladan ustun bo'lmasligi kerak. Balki sen haqdirsan. Mana men ilm bilan mashg'ul bo'lib haligacha oilali emasman. O'zing bilasan, sinfdoshlarning ichida farzandim to'y qiladiganlar bor. Men esa haligacha bo'ydoqman. Do'stim, bir gap aytaman, faqat xafa bo'lma. Seni bir qiz bilan ko'rdim. Kimligini bilmadim-u, ammo sen farishtamasan. Har holda o'zingni yig'ishtirib olsang bo'lar. Senda ham bir gap o'tgan, do'stim. Do'stim, qo'y shu gaplarni. Ke, ovqatdan olgin. Choy sovib qopti. Choyni yengilat. Bitta issiq choy berib yubor, iltimos. Yo'q, bu yerda ham yo'q. Esim qursin. Oyjon, endi qo'rqcha qolib bermaysizmi? Men nima g'amdaman, sen bo'lsa o'zing dardingdasan, a? Har doim o'beraman, o'beraman deysiz. O'zi qachon berasiz? Darro yig'ini boshlamagin. O'beraman dedim-ku. Qachon? Bugun. Darsingdan keyin boramiz. O'zim nojonim. Bo'pti, bola qol. Tayyormisan? Ha. Unda ketdik, o'qishga kech qolasan. Xo'p, bo'ladi. Bola qol qizim, ketdik. Tez bo'lasiz, o'g'lim. Kim qo'rqib qolib berasiz? Hadi, tezroq yur. Thank you.
Mana. Boshlaysan-a? Olding ham deylik. Bilaman-ku nima qilishingni. Ozgina o'ynaysan-da keyin tashlab yuborasan. Bekorga pul ketgani qoladi. Bo'ldi. Uyga keta qolaylik, ishim ko'p. Tezroq yur. Mohira, seni kutayotgandim. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Tinchmisizlar? Tinchlikmi? Menga suddan chaqiriq ovozi kelibdi. Inningga sud ekan. Nima, sen rostdan ajrashmoqchimisan? Ha, rostdan. Qachon meni o'zi jiddiy qabul qilgansiz? Sizni na er deb bo'ladi, na ota. Hech narsa bilan ishingiz yo'q. Faqat o'zingizni o'ylaysiz. Nima sen bugun chap yoning bilan turganmisan? Nega jahling chiqaveradi? Aybim nima o'zi? Ko'pligidan qaysi birdan boshlashni ham bilmayapman. Masalan, biror marta uyga bozorlik qilganingizni esla olasizmi? Yo'q. Yo'q. Turmush qurganimizga necha yil bo'lgan bo'lsa, bir marta bo'lsa ham na to'y kunimizni, na tug'ilgan kunini nishonlaganmiz. Axir men ham ayol kishiman. Men ku mayli. Qizingiz bilan ham ishingiz yo'q. Bu nima deganing? Muxlis 2 yoshligida sariq kasal bo'lgani esingizdami? Qiynamang. O'zingiz baribir eslay olmaysiz. Kasalxonaga yotganmiz. Siz esa 10 kun deganda ham qadam bosmagansiz. Muxlisa nega dadam kelmayaptilar deb yig'lay boshlagandan keyin sizga qo'ng'iroq qilganman. O'shanda ham 2 kundan keyin kelgansiz. To'g'rimi? Ana shunaqa. Haqiqat achiq bo'ladi. Palatadagi sheriklarim ham hayron bo'lishgandi. Shunaqa ham beparvo ota bo'ladimi deb.
O'shanda aytgandim. Bunaqa erni boridan. Hammasiga chidab kelayotgandim. Uyga begona ayollar qo'ng'iroq qilib, g'alati ohangda sizni so'ray boshlashgandan keyin chiday olmadim. Rahmatli buvim, silamay tegib ketyapsan. Yana og'zing kuyib qolmasin deganlarda. Xullas, ening ishlarini hammasiga chek qo'yiladi. Xayr bo'lmasa, men shoshyapman. Menga dadam chiroyli qo'g'irchoq olib berdilar. Voy, cho'chlari qop-qora, qop-qora. Yanachi, dadam, oyim va men birga hayvonot bog'iga borarkanmiz. Meni ham dadam menga chiroyli qo'g'irchoq olib bermoqchilar. Voy, ana oyijonim keldilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Tinglab tugadimi? Ha. Sen biz bilan ketasanmi? Yo'q, oyijonim kelishlari kerak. Shunaqami? Unaqada biz ketdik. Oyingizga salom aytib qo'ying, xo'pmi? Yana o'zing ketib qolmagin, oyingni kutgin. Xo'p. Oyijon, bugun menchi matematika fandan 5 oldim. Voy, buncha zo'r. Darslaring yaxshi o'tdimi, qizim? Ha. Yaxshi. O'qituvching bilan kuni kecha gaplashgandim. Ular seni juda ham maqtadilar. Barakalar, qizim. Qizim, hozir uyga borib nima ovqat qilamiz? Bilmadim. Sen yaxshi ko'rgan ovqatingni pishirib beraman, xo'pmi? Xo'p. Yo, telefonim jiringlayotgan ekan. Hozir ko'raylik-chi, kim ekan bu? Hozir ko'ramiz. Alo, Zuhraxon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Mabodo muxlisi sizlar bilanmasmi? Yo'q, tinchlikmi? Voy, maktabga borsam u ketib qolgan ekan. Qayerga ketgan bo'lishi mumkin? Maktabdan qaytayotganimizda u sizni kutib turganini aytgandi. Biz bilan yur deb aytsam, hozir oyijonim keladilar deb aytdi. A, shunday dedim. Ha. Balki boshqa dugonalarinikiga ketgandir. Siz yaxshilab surishtirib ko'ringchi. Hozir men ham so'rab ko'raman. Agar biror yangilik bo'lsa, sizga albatta xabar qilaman, xo'p? Yaxshi. Rahmat sizga. Yo'qshiydi qizim. Yur. Alo. Alo. Jasur aka? Hola, Bemohira. Tinchlikmi? Muxlisani maktabdan olib ketmaganmi deysiz? Faqat rostini ayting. Nimalar deyapsan? Tinchlikmi o'zi? O'qituvchi oxiridan keyin dugonasi bilan ketganini aytdi. Men 10 daqiqaga kech qolib kelgandim. Maktabda ham yo'q. Yo'q? Nimaga yo'q? Nega yo'q bo'lar ekan? Balki uyga ketgandir. Yo'q, uyga ketmagan. Yo'lni bilmaydi-ku. Balki o'rtoqlari bilan o'ynayotgandir. Yo'q. Hamma uyga ketib bo'lgan-ku. Nima qilishni bilmayapman, Jasur aka. Menimcha uyga ketgan u. Sen uyga boraver. Men hozir yetib boraman. O'sha yerda gaplashamiz. Xo'p, faqat tezroq keling. Bo'pti. Bo'pti. Mohira, nima bo'ldi? Topilmadimi? Yo'q. Sen uni xafa qilmaganmiding? Unaqa qarama menga. Nimadir qilgansan?
doim men aybdor bo'lganman. Siz qordek oppoqsiz. Nega hech qachon balki menda ham ayb bordir deb o'ylamaysiz? Qanaqa odamsiz o'zi? Mohira, ayb ikkalamizda ham bor. Avvaliga yoshlik qilgan bo'lsak, endi pastga tushga g'ururimiz yo'l qo'ymayapti. Muxlis aqlli qiz. Balki shuning uchun ham bizdan xafa bo'layotgandir. Tanish bilish, qarindosh urug'dan surishtirdingmi? Qo'ng'iroq qilmagan hech kim qolmadi. Ertalab urushmaganmidilaring? Yana boshlaysiz-a? Qizishma, qizishma. Yaxshilab eslab ko'r. Oralaringdan hech gap o'tmaganmidi? Yo'q dedim ku sizga. Shoshmang. Qo'g'irchoq olib bering deb har-xasha qilayotgandi. Biz qo'g'irchoq do'koniga yetib borgunimizcha u yopilib qolgandi. Xo'sh-xo'sh. Keyin qovoq tumshuq qilib kela-kelguncha har-xasha qilib kelgandi. Ketdik Mohira. Qayoqqa? Men uni qayerdaligini bilaman. Tez bo'la qolgin. Men tashqarida bo'laman. Xo'p. Salom. Meni kechirgin. Kecha olib keta olmadim. Ojonim menimcha dadam bilan yana urushganlar. Shuning uchun kayfiyatlari yo'q. Buncha chiroylisan-a? Men hech qachon senday bo'lmasam kerak. Voy mina salom. Senga maza, har kuni o'rtoqlaring bilan birgasan. Qani sen menga aytchi, dadangni yaxshi ko'rasanmi yoki o'yinimi? Aytchi, uyalyapsanmi? Kel, qulog'imga ayta qol. Ham seni sog'indim. Unda nega uyga kelmayapsiz? Ozgina ishlarim ko'payib ketdi. Endi ishingizga ketib qolmaysiz-a? Endi hech qachon ketib qolmayman. Endi yana bir oila bo'lib yashaymiz-a? Albatta. Dadajon, men seni juda ham sog'indim. Men ham seni juda ham sog'indim, qizim. Endi yana bir oila bo'lib yashaymiz-a, oyijon. O'zimni asal qizim. Bir oila bo'lib yashaymiz. Endi uyga ketamiz-a? Ha, ketamiz. Qizim, endi qo'g'irchoqing bilan ertalabgacha o'ynab chiqsang kerak-a? Yo'q, bilasizmi, oyijon, qo'g'irchoq sehrli ekan. Men bilan gaplashdi, bir-birimizga ertaklar aytib berdik. Yo'g'e, yana nimalar to'g'risida gaplashdinglar? Men unga agar sehrli bo'lsang, bitta tilagim bor, shuni amalga oshirib ber deb iltimos qilgandim. Nima tilak ekan qizim? Buni aytmayman. Voy, nimaga endi? Bu ikkimizning sirimiz. Yana nima to'g'risida gaplashdinglar? U menga dugonalari haqida gapirib berdi. Senchi?
Men ham gapirib berdim. Mening dadam dunyodagi eng yaxshi dada ekanliklari, ojonim esa dunyodagi eng mehribon ojon ekanliklari haqida gapirib berdim. Biz o'rtoq bo'lib oldik. Tushunarli. Demak, bu qo'g'irchoqni o'zimiz bilan olib ketmasak bo'lmas ekan. Ha, dadajon. Unda ketdik. Ketdik. Qo'g'irchoq bilan do'stlashib olibsan-da, qizim? Ha, do'stlashib oldim. Qo'g'irchoqing juda ham chiroyli ekan. Ha. Senga yoqdimi shu qo'g'irchoq? Ha. Senga u yana nimalar dedi? U menga ko'p narsalar haqida gapirib berdi. Chiroyli ekan. Ko'zlari, burunlari senikiga o'xshar ekan. Ha, menga o'xshaydi. Bo'psini guli yo'q ekanmi? O'zim tikib beraman. Aqlli qizsan. Hop. Assalomu alaykum. Shu qo'g'irchoqingiz necha pul turadi? 25 ming so'm. Voy jon, qarang chiroyliligini. Qaniydi menda ham shunaqa qo'g'irchoq bo'lganda. Voy jon, menga olib bering. Qizim, bu qo'g'irchoq juda ham qimmat turadi. Pulim yetmaydi. Hali ukanga narsa olishimiz kerak. Iltimos, bering. Yo'q qizim, meni qiynamagin. Xo'p, mayli. Xafa bo'lmagin, xo'p. Olib beraman. Keyin. So'z beraman. Men senga boshqa safar shu qo'g'irchoqni olib beraman. Rostdan, aldamayman. So'z beraman. Lekin hozir ukanga narsa olishimiz kerak. Xo'p. Isming nima? Aziza. Ol Aziza, bu senga. Rahmat. Yo'q, biz buni ola olmaymiz. Nimaga ola olmaymiz? Qizim. Yo'q, bu qo'g'irchoq meni tilagimni amalga oshirib bo'ldi. Endi dadam va oyimdan tashqari menga hech narsa kerak emas. Bu qo'g'irchoq esa Azizaning tilagini amalga oshirishiga ishonaman. Shuning uchun bu qo'g'irchoqni Azizaga sovg'a qilaman. Hayır. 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 Chaqaloq sopqasoq, lekin rafiqangizni saqlab qololmadik. Nima? Bo'lib o'tgan yo'qotish uchun siz aybdor emassiz. Mana shu chaqaloq deb onam o'ldilar. Buni yomon ko'raman. Yo'q demasangiz, bosh vaqt. Dadajon, oyjon, meni kechiringlar. Menga achinishsa. Nima uchun qizim? Jahlim chiqadi. Oyjon, esingizdami? Menga qo'g'irchoq olib bermoqchi bo'lganingizda pulingizni yo'qotib qo'ygan edingiz. 20-yu 20-da. Albatta, yoshlarda. Yo'qotmaganman. Qayerga qo'yganimni eslay olmayapman. Uyda bo'lish kerak. Yo'q, oyjon, bu pulni men olgandim. Voy, nima uchun qizim? Dadamga qo'ng'iroq qilishingizni xohlagandim. Tushunmadim. Bu nima deganing qizim? Men hammamiz birga bo'lishimizni xohlagandim. Voy mug'ombiri. Dadajon, oyjon, men sizlarni yaxshi ko'raman. Men ham sizlarni yaxshi ko'raman. Asal qizim, yaxshi ko'raman. Mohira, meni kechir. Endi umuman boshqa odam bo'laman. Faqat sen meni kechirsang bo'ldi.